Ya aka, man Gap yo'q. Sementalchilarga jo'natib qo'yamiz. Любой dan arzon sotsam sotaman, qimmat sotmayman molni. Mana mol aka. Voy, mashalloh, mana qarang. Mana aka. Buni oldidan ko'rayotganchalik men sizlarga taassurotni his qildirib berishga ojizlik qilaman, lekin kelib ko'rsalar 980 kilo живой вес aka. Bitta bo'lak narsa ekan. Mana aka. Joning sog' bo'lgur, bitta ko'rib qo'ying aka. Novvos bo'lib ketdi bu. Endi semental akani 10 kelgan chiqaravermaydi odam, to'g'rimi aka? O qarang. Bu haqiqayligi novvot rangidan ekanda. Mana shunisi novvot deyiladi aka. O qarang. Shuna deydimi oxir, siz bozorda ko'p съёмка qilasiz aka, olyapsiz. Harorat 42 mi, 43 bo'lib ketdi hozir. Narxini esa 50 bo'ladi sizmi aka? Hop, nima endi bo'ladi? Bo'g'ozmi, nima u? Bo'g'oz aka. Ikkalasi ham bo'g'oz. Nechinchisiga necha oylik? Ikkinchisiga ikkovi ham aka. Ikkalasi ham ikkinchi qorin. Necha oylikdan? Aka, unisi 3 oydan o'tgan, 4 oylikka borib qolgan. Bunisi ham xuddi shunaqa aka. Hop, 3 oy plus 4 oy yonib beradi. Shunaqa. Mollarda ama endi necha mingta layk arzib, siz bir dona bosib, pastidagi kommentariyalarga tis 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 bosib chiqsangiz bo'laveradi. Yo, xalqdan arzon Puli-chi, aytdingiz. Aka, 86 millionga baraka bo'lgan jupi 86,5 ga turibdi. Yaxshi foyda qilsa ikkovini sotamiz aka. Qancha? 86,5 million. Bittasi emas, jupi. Xolos ayting, Rahmatjon aka, mana shu mol bo'shan qo'l bo'lsa 70 million aytyapti aka. O'zini. Ha. Ha. 20 kilo ekan bir tunda aka mol. 86 million bir ikkalasi. 86, adashib ketmadim. 86 million baraka 86,5 ga turibdi aka. 86 million 500 ga turibdi. Eshitganlaringiz. Raqamni aylantirib oling. Akalar, endi ko'pchilik oldin YouTube'dan ko'rib 100% австрийский. Shuna deydim aka, Ha. Австрийский deydim, mana bular bizga tushuntirib ketdinglar mana shunaqa. Biz uncha tushunavermaymiz aka Hop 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 hop. hop. bu порода ni. Semental yangi ukamizga. Ukamiz российский shvedlarda anosida. Mana men chek ko'rsatib qo'yay shu quloqdagi. Mana AT degan yozuv bor ekan. Австрийский. Endi Lekin kecha kuni bitta mol olib chiqib ketdi bir kishi 60 millionga aka. Biz endi ko'rib turib hayron bo'ldik aka. Endi mola molni biz ham aytsak bo'laveradi, 65 million ozgina kami bor debdi. Bizga kerak emas unaqa pul aka. 86 million bo'lgan jup aka. Ammo YouTube'da birinchi siz portlatganingiz, bilasizmi, 6500 dollar deb. Bolasini nechi pulga bermayapsiz? Nuriddin aka, yozib keting Haqiloboddan. Nuriddin hoji aka. Molni bolasini 3000 dollarga berasizmi? Gapim gap. Ana 3000 dollar. Kecha kuni bitta buzoqcha chiqardik, 30 millionga bermabdi. Ha, o'lmay. 3 o'tdi, 4 oylik buzoqchani. Aka, nima deyapti molni? Bundoq oldiga kelingchi molni, bundoq. Yo, men Aka? tashqariga chiqsam isib ketyapman. Harorat qarang. O'zingiz olgingiz kelyapti aka. Ha, endi qani endi. Bo'lsa o'sha davrlar deydi. Mana shu mol yangi tug'ib tushsa 80 million narxi aka. Ana, oling, kuting, ozgina 80 million so'm mana shu molni aka, любой qanaqasiga oyoq og'rimaydigan sortdan, sut yo'nalishdagisidan garantiyaligi. Ya, Molni buni endi ko'p maqtash hazil qilib keragi yo'q. gapiryapmiz-u, mol uchun Zo'r. Qanaqa bu порода deb. Biz semental yetilganimizda bir ikkitasi ko'ryapmiz yangi o'rgamchilar. Holi semental yetalmagandi aka. To'ppa-to'g'ri. Shalalarni qarang. Gap. Bizda sotib qo'ydik. Unaqa degan gap bo'lmaydi aka. Borini bor deymiz. Bizga obunachi olib klient yig'ish uchun aytmaymiz ularni narxi aka. Borini aytamiz aka. Zo'r. O'tgan safar partiya qolmagan. Yo'q. Gap yo'q. Akalar, mana shu narxda aytib ham sotyaptimi deb ko'pchilik savol beradi. Akalar, narxda aytib ham sotilaveradi. Endi bu hammani Aka, o'zining bitta mana narxini aytsangiz kerak bo'lsa, ko'niga olib qo'ysangiz 5 million foydangiz beradi odamzod. To'ppa Nima aka, bozorga mol olayotgan odam ahli bor aka. to'g'ri. To'g'ri gapda. Biz ham bir joyga borsak, talashib tortishib olamiz aka. Og'izdan chiqqanga ertalab kelmaymiz aka. To'ppa to'g'ri. Biz lekin bu olingan real narx aytyapmiz. Mol egalari kommentariyaga yozib ketinglar. Necha pulga olingan, necha pulga qo'yilganini. Ana. Ammo Bizga 10 ming harom pul kerak emas aka. Ammo aytilgan narxlarni borib kimdir shubha qilayotgan bo'lsa, Yozib ketsin mol egalari. O'zini mana shunaqa moli bo'lsa, bozorga olib chiqib taqqoslab ko'rsa, hech Aka, kim bermaydi. 70-80 million deydi-da dehqon. Men aytyapman, jupini 86,5, 86 million baraka yo'q, 86,5 millionga turibdi. Chiroyli foyda qilsa sotamiz aka. Zo'r. Bizniki ham shu tirikchilik aka. Telefon. 99lik 364 14 29 aka. Ammo tez ulgurib qolamiz, akalar. Hammaga Mani omad. mollarim ichida nuqsoni yo'q, aka.